Assalamu alaikum, hurmatli talabalar. Biz navbatdagi ma'ruzamizni boshlaymiz. Ma'ruzamizning mavzusi temirbeton ko'priklarini loyihalash va hisoblashning asosiy qoidalari deb ataladi. Ushbu ma'ruza uchun demak reja tuzilgan. Rejamizning birinchi bandi demak o'zi zo'riqtirilmagan armaturali egiluvchi temirbeton elementlar hisobi deb nomlangan. İkinci bandı ise zoruqtırılgan armaturada egiluvchi temirbetonlar, temirbeton elementler hisobi deb nomlangan. Rejamizning birinci bandiga to'xtalamiz. Zoruqtırılmagan armaturada egiluvchi temirbeton elementler hisobiga to'xtalamiz. Bunda yetib o'tish kerakki, temirbeton elementlerinin armaturası zoruqtırılgan bulsun, zoruqtırılmagan bulsun. Lekin bularını, kesimlerini hisoblash ancha yeterliçe murakkab bir jarayon bo'lib, unda bir qancha demek uzun qoidalar mavjud. Ushbu qoidalarga amal etgan holda demek ki bu ushbu elementlerinin hisoblarini amalga oshiramiz. Tavrli, iki tavrli ve kutuli elementler hisobları da elementin hakiki kesimi doğru to'rtburchaklardan iborat bo'lgan keltirilgan kesim bilan almashtiriladi. Yani bu yerda nima aytish kerak? Yani temirbeton elementlerinin kesimleri doima doğru to'rtburchak şekilde bo'lmaydi. Oldingi ma'ruzalarimizda ko'rib o'tdik, ularning demak konstruktiv shakllari har xil bo'lishi mumkin. Shuning uchun demak barcha kesimlarni hisoblash qoidalariga amal qilgan holda uni to'g'ri to'rtburchak kesimga keltirib olamiz. Plitaning siqilgan zonada joylashgan keltirilgan qalinligi plitaning vudlari bilan birgalikdagi yuzasi va uni almashtiradigan to'g'ri to'rtburchakli plitanın yüzeysi tenginliğinden anıqlanadı. Yani bu yerde rasmda ko'rsatilganda, demek ki bu yerde demek ki qovurganing tuzun qovurgasining tuzun plitası bilan birlashgan yerida kuchlanishlarning konsentratsiyasini, yani maqsadga muvofiq bo'lmagan to'planishlarini yo'qotish uchun demak butlar bilan birlashtiriladi. Ya'ni bir me'yorda demak bir kesimdan ikkinchi kesimga o'tish ta'minlanadi. Uni demak bu plitaning qalinligi demak bu demak hozir aytib o'tilgan shartlarga asosan aniqlanadi. Plitaning osilib turgan qanotlarining uzunligi, ya'ni konsollarining uzunligi, ikki tomonli konsol bor. Demek plitaning qalinligi ve to'sinlar orasidagi sof masofaning yarmidan katta bo'lmasligi kerak. Yani bu konstruktiv talab bunga amal qilish kerak bo'ladi. Endi demak temirbeton elementini armaturasi oldindan zo'riqtirilmagan armaturali temirbeton elementini mustahkamlikka hisoblash demak masalasiga o'tamiz. Bu hisoblar konstruksiyaning chegaraviy yuk ta'siri ostida buzilishdan kafolat deydi. Hisoblar chegaraviy muvozanat uslubida ish olib boriladi. Bu usul tashqi yuklar ta'siri ostida element kesimlarida hosil bo'ladigan zo'riqishlarni chegaraviy zo'riqishlarga solishtirishga asoslangan bo'ladi. Element o'qiga normal, ya'ni perpendikular kesimlarning mustahkamlikka hisobi quyidagi shartlarga asoslangan bo'ladi. Betonning cho'zilishga bo'lgan qarshiligi 0 ga teng, ya'ni ushbu elementlarni hisoblaganda, demak shu bir necha shartlar qo'yiladi va faraz qilinadi. Ikkinchisi betonning siqilgan zonasidagi kuchlanishlar betonning markaziy siqilishga bo'lgan hisobiy qarshiligi, ya'ni RB bilan belgilaganmiz, bilan chegaralanadi. Ya'ni RB'ning qiymatdan oshmaydi. Ya'ni betonning siqilishga bo'lgan qarshiligidan oshishi kerak emas. Betondagi siquvchi kuchlanishlar epyurasi to'g'ri to'rtburchak shaklida bo'ladi.
Demek amalda bo'lgan, ya'ni haqiqatda ular to'g'ri turguncha shaklda bo'lmaydi. Ular qandaydir bir egri chiziqli shaklda bo'ladi, lekin biz uni to'g'ri turguncha shaklida deb qabul qilamiz. Armaturadagi cho'zuvchi va siquvchi kuchlanishlar armaturaning markaziy siqilishga bo'lgan hisobiy qarshiligi RS bilan chegaralanadi. Ya'ni armaturada bo'lgan cho'zuvchi kuchlanishlar yoki siquvchi kuchlanishlar armaturaning cho'zilishga yoki siqilishga bo'lgan hisobiy qarshiligidan oshmaydi degan, demak, dopushcheniye deydi ruschasiga, shularni qabul qilamiz. Ko'rsatilgan shartlar katta plastik deformatsiyalar hosil bo'lganda kesimdagi beton va armaturaning bir vaqtda buzilishini taqozo qiladi. Cho'zilgan zonada joylashgan armaturaning taxminiy yuzasini quyidagi formula orqali topish mumkin. AS barobar M taqsim, demak, bu yerda demak AS taxmini armaturaning taxminiy yuzasi, M demak shu kesimda hosil bo'lgan demak hisobiy egiluvchi momentning qiymati H0, demak ishchi balandlik HF shtrix esa demak u plitaning keltirilgan qalinligi va RS ya'ni armaturaning cho'zilishga bo'lgan qarshiligi. Bu yerda birinchi yaqinlashda siqilgan zonaning balandligi plitaning balandligiga teng qabul qilinadi. Undan keyin esa armatura sterjlarining soni, diametri va joylashishi aniqlanadi. Siqilgan zonaning qovurg'ada joylashishi umumiyroq holat hisoblanadi. Ya'ni ko'p hollarda, demak, siqilgan zona qovurg'ada joylashadi degan narsa ko'proq umumiyroq holat hisoblanadi. Siqilgan zona balandligi barcha kuchlarning gorizontal o'qqa proyeksiyasi yig'indisining nolga tengligi shartida aniqlanadi. Ya'ni siqilgan zonaning balandligi x, bu yerda demak armatura va ning qarshiliklari berilgan va ularning yuzasi ko'paytirilgan va betonning demak ayirmasidan demak bu betonning qarshiligiga nisbati demak uning siqilgan zonaning balandligini aniqlab beradi. Va hisobiy moment demak bu bizning hisoblanayotgan kesimimizning demak yuk ko'tarish qobiliyati deymiz yoki buzilmaslik sharti deymiz, demak kesimda hosil bo'lgan hisobiy moment, demak, bu armatura va betonning qarshiliklarini va boshqalarini ko'paytmasidan, demak, kichik yoki teng bo'lishi kerak bo'ladi. Bunda, demak, bu muvozanat holatda bo'ladi. Demak, bu normal kesimlarni, demak, ko'rib o'tdik hisobini, ketma-ketligini, demak, endi element o'qiga qiya kesimlarini mustahkamlikka hisoblash, qiya darz bo'yicha qiya darzlar orasidagi ko'ngildan kuch ta'siriga olib boriladi. Bundan tashqari qiya kesimlar kesimdagi egiluvchi momentlarga ham hisoblanadi. Ya'ni qiya kesimlar deganda bizlar nimani tushunamiz? Qiya kesimlar deganda bizlar demak tayanch qismi markazidan demak bu qiya bo'lgan beton temir beton to'sinning bo'ylama o'qiga qiya bo'lgan kesimni tushunamiz. Ya'ni qiya kesimdagi ko'ngan kuchlarni xomutlar, bukilgan sterjinlar va siqilgan zona betoni qabul qiladi. Xomutlar va bukilgan sterjinlarni joylashtirishda demak amalda bo'lgan shunaqa talablarga rioya qilish kerak bo'ladi. Ishchi armatura bukilganlari tayanchga yaqin joylarda egiluvchi moment qiymatdan kichik bo'lganligi uchun, ya'ni demak, kerak bo'lmay qolgan sterjinlar siqilgan zonaga chiqarilganligini, demak, siqilgan zonaga chiqarilib yuboriladi, ya'ni ular yuqoriga qarab, demak, bukiladi. Bukilmalarning boshlanadigan joyi qamrovchi epuraning, armaturaning materiallar epurasi bilan solishtirish yo'li bilan aniqlanadi. Ya'ni bu yerda qamrovchi epura materiallar epurasi bir, demak, momentlar epurasi, ikkinchi materiallar epurasi va bu yerda demak to'sin oralig'ining o'rtasida kerak bo'lgan, demak, hisobiy ishchi armaturaning ko'pi, demak, tayanchga borgan sari kerak bo'lmay qoladi va yuqoriga qarab bukiladi. Yuqoriga qarab bukilganda, demak, bu nima maqsadda bukiladi? Bu ushbu sterjinlar demak qiya darzlarini qiya kesimini demak ko'tarish qobiliyatini aniqlab beradi.
Demek ki kıyı derzler orasındaki sıkılgan beton bu için müstahkemliği kuyudaki şartta anıklanır. Yani bu formula bu usbu formula bile anıklanır. Yani kıyı kesimde hasıl bölgen kundelen güçlüğün sabi kıymeti bu usbu tengsizliğinin yok ki tengliğinin on tamamındaki kıymetlerini yığındısıdan küçük vaki teng bo'lish kerak bo'ladi. Shu bilan bu demak shart bajarilganda, demak qiya kesimining mustahkamligi ta'minlangan hisoblanadi. Kesim qiya darz bo'yicha kundalan kuch ta'siriga hisoblanganda, qiya kesimdagi barcha qomutlar va ko'kilgan stirjinlarda chegaraviy holat paydo bo'ldi deb taxmin qilinadi. Unda demak mustahkamlik sharti quyidagi ko'rinishga ega bo'ladi. Ya'ni qiya kesimda hosil bo'lgan kundalan kuchning hisobiy qiymati va o'ng tomonda demak bu yerda armaturaning qabul qilingan kundalan kuchlarni qabul qilish qiymati bukilmalarning demak xamutlarning va betonning qabul qila oladigan kundalan kuchlari qiymati bo'ladi. Ya'ni qiya kesimni chizmasi bu yerda juda ham yaxshi ko'rsatib o'tilgan. Ya'ni ko'rib turganingizdek, demak tayanch qismiga yaqin joylashda, demak qiya kesim hosil bo'ladi. Bu yerda qiya kesimda hosil bo'lgan, demak kundalan kuchlarni demak bukilgan armatura, xamutlar va demak betonning o'zi qabul qilishi ko'rsatib o'tilgan. Demak, aytib o'tishimiz kerakki, demak, temir beton armaturasi zo'riq turilmagan temir betonni hisobida normal kesimda bo'yicha hisoblaganda, demak, kesim hisobiy kesimda hosil bo'lgan eguvchi momentning qiymati albatta shu cho'zilgan armaturalarning va siqilgan betonning qabul qila oladigan zo'r kuchlardan, ya'ni kuchlanishlardan kichkina bo'lishi kerak bo'ladi. Demak, zo'r armaturasi zo'riqtirilmagan egiluvchi temir beton elementlar hisobiga ko'rib chiqdik. Ya'ni endi zo'r armaturasi oldindan zo'riqtirilgan armaturali egiluvchi temir beton elementlar hisobiga o'tamiz. Zo'riqtirilgan armaturali to'sinli oraliq qurilmalarda ratsional kuchlanish holati yuzaga keladi. Bu esa talab qilingan darz bordoshlikni ta'minlaydigan, iqtisodiy samara beradigan konstruktorlarni yaratishga imkon beradi. Ya'ni oldingi ma'ruzalarda ko'p marta ko'rib o'tdik. Ya'ni armaturani temir beton elementlarda armaturani nima uchun biz zo'riqtiramiz? Oldindan zo'riqtiriladi. Nima uchun armaturani tortib, uni elastiklik kuchini demak betonga siqish uchun qo'llanamiz degan narsaga demak javobini oldindan aytganmiz. Va bu esa demak iqtisodiy samara beradigan konstruktorlarni yaratishga imkon beradi va bu bilan biz armatura sarfini va temir beton kesimidagi beton kesimini demak ancha kichraytirishga demak imkon yaratadi. Zo'riqtirilgan asosiy armaturaning taxminiy yuzasi quyidagicha aniqlanadi. Demak AP degan indeks P bo'lgani, demak bu zo'riqtirilgan armaturaning yuzasi hisoblanadi. M bu yerda ham demak hisobiy kesimda hosil bo'lgan hisobiy eguvchi momentlarning qiymati, ishchi balandlik va plitaning qalinligi va R P demak armaturaning cho'zilishiga bo'lgan hisobiy qarshiligi bo'ladi. Undan keyin esa zo'riqtirilgan armaturaning turi va joylashishi aniqlab olinadi. Normal kesimlarni eguvchi moment bo'yicha mustahkamlikka hisoblash, demak siqilgan zona balandligini aniqlashdan boshlanadi.
umumiy holda, ya'ni cho'zilgan zonada ham, siqilgan zonada ham zo'riqtirilgan va zo'riqtirilmagan armatura bor bo'lganda, siqilgan zonaning balandligi quyidagi formulada aniqlanadi. Ya'ni x siqilgan zonaning balandligi bu yerda ko'rib turganingizdek RPAP yani plus RSIS yani RPAP demek bu kuch hisobida çünkü RP demek oldindan zo'riqtirilgan armaturaning hisobiy cho'zilishga yoki siqilishga bo'lgan hisobiy qarshiligi megapaskallarda yoki kilogram taqsim santimetr kvadratlarda A esa demek uning kesim yuzasi ya'ni oldindan zo'riqtirilgan armaturaning kesim yuzasi RS demek oldindan zo'riqtirilmagan armaturaning cho'zilishga yoki siqilishga bo'lgan hisobiy qarshiligi AES esa demak zo'riqtirilmagan armaturaning siqilishga yoki armaturaning demak kesim yuzasi plus RPS ya'ni bu yerda ya'ni sigma PS demak sigma PS degan so'z demak cho'zilgan oldindan zo'riqtirgan armaturadagi hosil bo'lgan kuchlanish va uni demak tepadagi yuqori qismida joylashgan armaturani demak hosil bo'lgan kuchlanish va AP shtrix demak uning kesim yuzasi bu esa demak tepadagi kesimning yuqori qismida joylashgan oldindan zo'riqtirilmagan armaturani demak hisobiy qarshiligi va uning kesim yuzasi va minus bu RB nimani bildiradi? RB demak betonning siqilishga bo'lgan qarshi hisobiy qarshiligini bildiradi. Ya'ni yuqoridagi plita zonasida yoki siqilgan zonada bu shtrixlar ko'rsatilgan bu chizmada demak bu zona siqilyapti. Ostidagi shtrixlanmagan yeri qismi esa buni demak cho'zilyapti. Demak uni BF shtrix demak plitaning hisobiy kengligi va B esa demak bu to'sin qovurg'asining kengligi va HF shtrix esa demak buning siqilgan joyida joylashgan to'sinning balandligi, ya'ni qalinligi. Demak bu yerda bu chizmada yaxshilab tahlil qilib chiqish kerak. Ya'ni oldin formulani tugataylik. Demak bu hammasi tepadagidan hammasini demak qiymati betonning siqilishga bo'lgan hisobiy qarshiligi va qovurg'aning qalinligi ya'ni B qovurg'aning kengligiga ko'paytirilgan va undan keyin demak siqilgan zonaning balandligi shu ushbu formula bilan aniqlanadi. Bu chizmaga alohida e'tibor berish kerak. Ya'ni bu yerda to'sinning keltirilgan kesim yuzasi ostida shtrixlangan yeri demak siqiladi. Ostidagi demak qismi esa cho'ziladi. Shtrix bilan ko'rsatilgan neytral o'q hisoblanadi. Neytral o'qning tepa qismi demak doim nima qiladi? Siqiladi. Neytral o'qning osti esa demak cho'ziladi. Ushbu holat egilishga ishlaydigan temir beton elementlar va umuman barcha elementlar uchun ham demak xarakterlidir. Bu yerda epyurada demak siqish kuchlari tepadagisi demak bu cho'ziluvchi kuchlar. Ya'ni bu yerda moment eguvchi moment ta'sir qilganda siqilgan zonada siqish kuchlari ta'sir qiladi va cho'zilgan zonada esa cho'zuvchi kuchlar ta'sir qiladi. Ya'ni cho'zilgan zonadagi cho'zuvchi kuchlar armaturasi oldindan zo'riqtirilgan armaturadagi kuch RPAP bu demak kilogram yoki newtonni tashkil qiladi. RS bilan AS esa demak oddiy ostida joylashtirilgan oddiy armaturadagi kuchlarni cho'zuvchi kuchlarni demak tashkil qiladi. Tepadagisi demak bu RB betonning siqilishga bo'lgan hisobiy qarshiligi RS
eşitlik demek bu oddiy armaturadagi ya'ni oldindan zo'riqib turgan armaturadagi sikuvchi kuch va bu esa demak oldindan zo'riqib turilgan armaturadagi sikuvchi kuch. Tepadagi sikuvchi kuchlar bilan va cho'zuvchi kuchlar ikkalasi demak ikki tomonni demak bu bir-biriga teng bo'lishi kerak va ularni siqilgan zonaning balandligini aniqlashda buni ko'rib chiqdik. Ya'ni ularning tengligidan demak siqilgan zonaning balandligi aniqlandi. Bular bir-biriga teng bo'lishi shart. Agar bular bir-biriga teng bo'lmasa, demak yo siqish kuchlari ko'p bo'lsa yoki cho'zuvchi kuchlar ko'p bo'lsa, qaysi biri ko'p bo'lsa, agar siquvchi kuchlar ko'p bo'lsa, demak muvozanat buzilsa, tepasi to'sinning siqilgan zonadagi beton sinib ketadi. Agar cho'zuvchi kuchlar ko'p bo'ladigan bo'lsa, demak unda armatura uzilib ketadi. Ushbu kesimning ko'tarish qobiliyati hamda aniqlanadi degan savolga ushbu formulani ko'rsatib kerak bo'ladi. Ya'ni M kesimning ko'tarish qobiliyati, ya'ni burada aytib o'tish kerak, anaqa ushbu kesimda ham oldindan zo'riqib turilgan armatura joylashgan va oldindan zo'riqib turilmagan armatura ham joylashgan. Bularni hammasini hisobga olganda, demak kesimning ko'tarish qobiliyati eguvchi moment bo'yicha, ya'ni ko'tarish qobiliyati yoki mustahkamlikka bo'lgan hisoblarda eguvchi moment bo'yicha hisoblash ko'tarish qobiliyati demak ushbu tenglama bilan aniqlanadi. Ya'ni eguvchi moment, deganda bu yerda chegaraviy eguvchi moment, ya'ni chegaraviy eguvchi momentni biz uni kesimning ko'tarish qobiliyati deb ham ataymiz. Ya'ni chegaraviy moment. Agar kesimda hosil bo'lgan tashqi va betonning o'zining xususiy og'irligidan, elementning o'zi xususiy og'irligidan doimiy va vaqtinchalik yuklardan hosil bo'lgan demak eguvchi momentning qiymati ushbu eguvchi momentning qiymatidan oshib ketadigan bo'lsa nima bo'ladi? Demak kesim o'zining ko'tarish qobiliyatini yo'qotadi va kesim buziladi. Buni nimaga teng ekan? Demak bu betonning siqilishga bo'lgan qarshiligi B, demak bu qovurg'aning kengligi va X nima ekan? Bu siqilgan zonaning balandligi ekan. Va ko'paytirilgan qavs ichida H0 demak ishchi balandlik va siqilgan zonaning yarmi, ya'ni 0,5 ko'paytirilgan X plus RB ya'ni betonning siqilishga bo'lgan hisobiy qarshiligi, plitaning kengligi va minus b, ya'ni plitaning kengligidan demak qovurg'aning kengligini ayirib tashlaymiz va uni plitani qalinligiga ko'paytiramiz va uni yelkasi kuch ko'paytirilgan yelka. Bu yerda ham kuch ko'paytirilgan yelka plus demak yuqorida bo'lgan armaturalarning joylashishi, ya'ni oldindan zo'riqtirilgan va zo'riqtirilmagan armaturani siqilishga bo'lgan demak qarshiligi, ya'ni RS AS shtrix demak H0 va minus A shtrix va minus bu demak oldindan zo'riqtirilmagan armaturani siqilishga bo'lgan qarshiligi va bu yerda demak oldindan zo'riqtirgan armaturani siqilishga bo'lgan qarshiligi deymiz, lekin bu yerda qarshilik emas, chunki bu moment, ya'ni kuch ko'paytirilgan moment, kuch ko'paytirilgan yelka, kuch ko'paytirilgan yelkasi, kuch ko'paytirilgan yelkasi va kuch ko'paytirilgan yelkasi va kuch ko'paytirilgan yelkasi demak. Demak biz ko'rib o'tganimizdek, bu ma'ruzamizda armaturasi oldindan zo'riqtirilmagan va armaturasi oldindan zo'riqtirilgan armaturali
kesim temir beton kesimlerinin hisoblash qoidalarini ko'rib chiqdik. Yana bir qaytarib chiqishimiz mumkin. Ya'ni unda demak har qanday temir beton elementining demak kesimi, hisobiy kesimi hisoblanayotgan kesim ham deymiz. Bu to'g'ri to'rtburchak shaklga keltiriladi. Va uning demak unga to'g'ri to'rtburchakka keltiriladi. Ushbu kesimda hosil bo'layotgan demak zo'riqishlar aniqlash uchun demak unga kerak bo'lgan bu kesimni ko'tarish qobiliyatini ta'minlaydigan armaturani yuzasini taxminiy yuzasini aniqlab olishimiz kerak va undan keyin demak ushbu hisobiy kesimning demak siqilish siqilgan zonasining bandligini aniqlab olishimiz kerak va uni mustahkamlik bo'yicha shartini tekshirib chiqish o'tishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda ham demak bu hisobiy kesimda hosil bo'lgan eguvchi hisobiy moment va uning kuch yelka, kuch yelka, kuch yelka. Shuning uchun bular bu moment demak o'ng tomoni chap tomonidan kattaroq yoki bir-biriga teng bo'lmasa kesim buziladi yoki razrushenie bo'ladi, yo beton sinib ketadi, yo armatura uzilib ketadi. Bu armaturasi oldindan zo'riqtirilgan, zo'riqtirilmagan kesimlarda demak birinchi mustahkamlikni hisoblashda eguvchi moment bo'yicha to'sin oralig'ining o'rtasida kesim hisoblab chiqiladi. U yerda kerak bo'lgan, lozim bo'lgan, ya'ni ushbu kesimda hosil bo'lgan eguvchi momentni qabul qiladigan armatura tanlab olinadi. Uni ko'rsatdik. Undan keyin esa joylashtiriladi. Konstruktiv talablariga rioya qilgan holda joylashtiriladi. Siqilgan zona bandligi aniqlanadi va mustahkamlik sharti tekshirib chiqiladi. Armaturasi oldindan va undan keyin demak faqat oral to'sin oralig'ining o'rtasidagina emas, uni demak tayanchga yaqin joylashgan kesimlarda, ya'ni qiya kesimlarda ham mustahkamlik sharti bo'yicha tekshirib o'tish kerak bo'ladi. Ya'ni ushbu to'sin, bu to'sinning yarmi ko'rsatilgan, bu tomonda ham to'sinning ikkinchi yarmi bor. Unga vaqtinchalik va doimiy yuklar ta'sir qilganda to'sin qandoq sinadi? Bu to'sin o'rtasida, demak darzlar o'rta qismida darzlar hosil bo'lib, undan keyin yoriqlarga aylanib undan kesinib ketishi mumkin yoki demak ko'ndalang kuchlarining ta'sirida tayanch qismi joylashgan yerdan boshlab qiya kesim bo'yicha demak bu to'sin sinishi mumkin. Bu ikki holatda mustahkamligini ta'minlash uchun demak ikkita tekshirish amalga oshiriladi. Demak zo'riqtirilgan armatura egiluvchi temir beton elementlarda ham xuddi zo'riqtirilmagan armaturali egiluvchi temir elementlar hisobidagi ketma-ketlik demak amalga oshiriladi. Yani bu yerda ham demak armaturaning taxminiy yuzasi aniqlanadi, joylashtiriladi, konstruktiv talablarini demak amalga rioya qilgan holda va ular siqilgan zonaning balandligi aniqlanadi va mustahkamlik sharti bo'yicha demak momentlarni bir-biriga solishtirish amalga oshiriladi. Bu yerda aytib o'tish kerak. Demak, bu moment qayerdan aniqlanadi, qachon aniqlanadi degan savollarga javob berish kerak. Ya'ni moment masalan, ushbu moment, hisobiy moment qanday aniqlanadi degan narsa. Umuman temir beton elementlarining hisobi quyidagicha amalga oshiriladi. Birinchi navbatda demak elementning statik sxemasi, ya'ni hisobiy sxemasi aniqlab belgilab olinadi. Bunda
elementin demə təyin şartlarına göre anıqlab olunadı. Məsələn, bir tamamı qozğalmaz və bir tamamı ikinci tamamı qozğalmaz təyin qismlərinə təyinən demək temir beton elementlərdə oddi statik anıq bir oralıq deyə demək tusun sxema tanınadı. Bundan ki ikinci qadamımız, yəni ikinci basqıç ushbu elementga ta'sir qilayotgan doimiy va vaqtinchalik yuklarning miqdori aniqlanadi va ular yuklanadi. Uchinchi qadam bu yerdagi zo'riqishlar aniqlanadi. Ya'ni zo'riqishlar deganda bizga eguvchi moment zo'riqishini kesuvchi kuch va bo'ylama kuchlarini tushunamiz. Ularning ham barchasi aniqlab bo'lgandan keyin, demak, bu yerda ko'rsatilgan, hozir ko'rsatilgan, demak, hisob-kitob va kesimlarni hisoblash va mustahkamlikka, chidamlilikka va turg'unlikka hisoblash ishlari amalga oshiriladi. Demak, ushbu ma'ruzada nazorat savollari berilgan. Har bir talaba, demak, bu nazorat savollariga cevap veriş gerek bo'ladi. Ve bundan tashqari modul platforması da ushbu ma'ruzaning matni ham berilgan ve ushbu ma'ruzaga taalluqli demak test savollari ham berilgan 4-tagacha ularni yechish kerak bo'ladi. Bu bilan sizlar keyingi ma'ruzaga o'tish haqqiga huquqiga ega bo'lasizlar ve oraliq nazorat topshirishga demak huquqiga ega bo'lasizlar. Agar test savollari to'g'ri yechilmasa, demak oraliq nazoratga topshirishga demak huquqdan mahrum bo'linadi. Qachongacha hammasini to'g'ri yechib, demak ularning to'g'ri javoblar qabul qilinmaguncha. Demak, e'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi ma'ruzagacha demak